Ha? Oson shart beryapman-u, блядь. O'yinni qil, shou qilaylik. Shou qilyapmiz. Shou sanga foyda bo'lyapti. Yo'q, Bizga foyda Voy, bo'lmayapti. mana men aytyapman, senlar tarafdan kelgan любой ni itaraman mana. Любой kelsin. Katta gapirma, ey, katta gapirma. Kim bo'lishidan O'qing, qat'iy nazar, chiqarib любой ni qo'yaman. itaraman. Katta gapirma, Ikxon. Давай, tur uchalang. Qizil ko'ylagimni qo'yaman, o'ynaysanlar. Sabr qilsalaring keladimi? Yashil ko'ylak bo'lib qolasan o'zi. Bir raund gapirma. yutishga yordam qiling. E, ketdi. Yutsik. Paya, o'yla, paya. Tur. Az bu raunddan keyin sikaman. Tur, ey, ko'ylagingni kiy, sher. Sherni ko'ylagi bormi? Nima buncha semiz? Бля, qizil ko'ylak qayerdan topaman jalab? Qizil ana forma kiysam bo'lmaydimi shuni o'rniga? Bo'laveradi, bo'laveradi. Bo'laveradi, любой bo'ladi. Botaver. Tur, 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 anaqa. Qizilni kiy. Tur, tur. Bitta beringlar, sevishamiz deyapman sizlarga, shans beryapman. Kayfiyatim yaxshi paytda nomerimni olib, WhatsAppimni olsanglarmi yutib berib. Kayfiyatim yaxshi payt. Даже 3 ta she'r tashlaganlarga ham WhatsAppimni bermaganman. Ana. Yurib Qizil bizlar biz. Ro'molingni taq, ro'molingni sher. Mana she'rga po'qimmi deyman, hamma shartni qilaverar ekan bechora. Ha, endi yutqizdi-da. Qaraman, indamay tursin. Donatorlarim kelib qolsin, tizzamlataman, tizzam. Yomon bu o'zi ana O, hammani pastga urib Faqat telefonni uzoqroqqa qo'yib qo'yinglar, qizlar. Telefonni uzoqroqqa. Erkakcha bo'lsa, vo, ana Faya молодец. Sher молодец. Tabrikxon! O, Sichqoncha qo'shig'ingni aytib yurarding, ular. yo sichqoncha qo'shiq emas. Ya, Indamay tur. Ketdi, ketdi. Bo'nglar ey. Ketdi, ha. Bosinglar keyin moni. Qo'ymanglar, Qo'yib qo'yinglar. yuboraylik. Hop, hop. Ketdi. Shahnoz, Shahnoz ham o'ta go'zal chiqadi shekilli-da. O'ta go'zal. Qo'yaman. Kimdan muzika chiqyapti? Hamma bor. Bo'l, telefon telefonni uzoqroqqa qo'y, Shahnoz. Telefonni uzoqroqqa qo'y. Telefonni uzoqroqqa qo'y. Hop, ketdi. Biz tomon layklar bosib turinglar. Yutaylikda. Bu yerda Rayhon sher bo'ladi, Faya bilan Shahnoz raqqosasi bo'ladi ularni. Men Hamdam Sobirov. Qancha vachcha bu? Shahnoz o'ldingmi, Shahnoz? Bitta Paya mani kotibam bo'ladi. San ikkita laycha menga xizmatkor bo'lib turib, Ha, ha, mani bo'pti, kayfiyatim bo'pti. ko'tarish uchun Bo'ldi, bo'ldi, bos, bos, hay, bos. Va bosinglar, Bo'ldi, bilyapti. Gulak, O, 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 o. O, ye, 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 ana, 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 o, o, o. O, bilan qizil ko'r. Ye, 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 ye. Sen uchun emas uzun sochlarim, sen uchun emas yozgan she'rlaring o'zingniki emas. Seni sevgim men uchun, men uchun emas. Senga bergan savolimga javob bermaysan. Hech bo'lmasa Telegramda yozib qo'ymaysan. Tamam. Menga qarab nega yonimda